5-mikrorayon 3 xonalik 3-etajdan toza remont qilingan. Remontdan keyin hali hech kim yashalmagan pachka holatda sizlarga kvartira sotuvga chiqaraman. Hozir proyekt bilan tanishtirishni boshlayman. Asosiy kirib chiqish eshigi 75 metr kvadratdan iborat, plus minusni hisobga olganda eshiklariga o'zingiz bitta baho berasiz. Chiroyli dit bilan remont qilingan uyning birinchi xonasi 6 etajli domning 3-qavatida joylashgan. Mana bunday uzun koridor. Bu esa uyning hojatxona qismi. Litiy untazlar qilingan, pastlari kafel qilingan. Suvni isitish maqsadida royal aristonlari qo'yilgan. Ertalab turib mashq qilsangiz bo'ladi. Albatta bu hazil kirish mashinalari qoladi. Bu ham pastdan tepasigacha kafel qilingan. Uyning ikkinchi xonasi. Ko'zni og'ritmaydi, oq aboylar. Uyingizni remont qilganda ham ko'proq oq aboydan foydalanishingizni maslahat beraman. Ishdan kelganingizda miyangizga dam beradi. Uyning oshxonasi mana bu yerda o'tirib ovqatlanish uchun joy taxlasangiz ham bo'ladi ovqatni pishirib. Bu esa uyning mehmonlar uchun zal qismi, pardalarni bejirimidan Samsung televizorlari. Mana buni baland-past qilsangiz ham bo'lar ekan. Joylashgan lokatsiyasi 5-mikrorayon, Orbita deb kelaverasiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastda telefon nomer qoldiramiz, aloqaga chiqib kelaverasiz.